Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana ya indi gutkalarimizda boqish jarayoni. Bu xo'rozimizni tomiga yetib qolibdi. Mana qarab turinglar-da, nima qilishini ko'rasizlar. Ha, mana qilib odamga tashlanadigan bo'lib qolibdi bular. Hovuzimizda suvlar bor. I yana bitta yangilik. Kurklarimiz jo'ja ochishni boshladi. Men hozir sizlarga bularni yemlarini bir ko'rsatib o'taman. Qaysi tarzda berib turganimizni. Mana bu uydan chiqib keltirgan po'choqlar. Sabzi, piyoz, shunaqa narsalar. Va bunga qo'shamiz ozgina gepagimiz. Ma ko'rib turganlaringdek 1 kilo 1.5 kilo kepak. Buni shu tarzda ustiga solamiz. Mana shunday qilib solib qo'ysak. Mazza qilib yeyishadi shunda. Qolganlari bu tomonda yuribdi. Hozir sizlarga kurklarni ko'rsataman. Bittasi jo'ja ochishdan boshlabdi. Mana yettasi mana yangi tuxumni qo'yib qo'yibdi. Tagida tuxumlari ko'p. Mana hozir ko'rsatib o'taman sizlarga. Chiroyli qilib o'rab qo'yishibdi ularni. Mana ko'rib turganlaringdek juda ko'p tuxum yopib qo'yamiz. Bu yerda yangi kurkimiz 4-5 kun bo'ldi. Va bunisi mana jo'ja ochishni boshladi. Mana shu kurkimiz. Hozir tuxumlarni ko'rsataman sizlarga. Mana ko'rdilaringmi, mana yorib qo'yish chiroyli qilib. Mana ko'rib turganlaringdek. Mana ochdimikan, ochmadimikan bilmayman. Hammasini chaqib qo'yibdi. Mana bunday qilib mana. Ko'ringlarmi buni? Ko'rin qanday ko'rinyapti sizlarga? Bu tomondan tumshug'i chiqib turibdi jo'yani. Joyi qo'yib qo'yamiz. Ha, bu tomonda yana bittasini chaqib qo'yibdi mana. Ko'rinyapti mana tumshug'i chiqib qopti. Shunaqa gaplar. Shularni sizlarga bir ko'rsatib o'tmoqchi edim. Bular tuxumda hammasi. Yemlarni mazza qilib yeyishyapti bular. Po'choqni ustiga chicha kepagidan sepib qo'yib qo'yamiz. Mazza qilib iste'mol qilishadi bular. Hovuzda suvlar bor. Hovuzimizda suv to'la. Mana yeyishini qaranglar bularni. Tuxum tuyotib to'ydirgan o'rdak mana shu holatda bo'lar ekan, mana orqalari osilib qolgan. Mana qaranglarda. Bular jo'ja o'rdaklar o'tgan yilgi. Mazza qilib yeyishyapti. Bular bizni tag'ilmaymiz. Yeyish olsun. Hovuzimizga kecha suv solganmiz. Suv to'la mana. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Xudo xolasa. Bir-ikki kunda yangi videolar chiqaramiz yana. Bugun ertan jo'jalarni ochib olishsa bular. Keyin yangi videolarni qo'yib boraman. Mayli do'stlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.
bizni kuzatib boringlar.